Shoshmang, shoshmang, Firdavs, to'xtang. Shular hammasiga скидка qo'ydingizmi, aka? Hammasini скидка ga qo'ydik. Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Aziya Texno Group Ramazon oyi uchun chegirmalar qilishda har doimgiday davom etadi. Xo'p, bu hozir sizlar ko'rib turgan bitta мешалка 400 talik hisoblanadi, 220 ga ishlaydi. Nima uchun 220 ga? Ya'ni bu kichkina bo'lgani uchun 220 ham ko'taradi. Buni xonadonlarga bemalol borib ishlashga qo'yadigan ustalarimiz, akalarimiz o'zi sotib olib ishlatsa ham bo'ladi. Narxi uncha qimmat emas, скидка sini hozir aytamiz, oxirida narxlarni e'lon qilamiz. Xo'p, bitta мешалка mizni 4 kilovatlik reduktor motor bilan jihozlangan. Orqa tomondan, mana bu tomondan раствор solinadi, ko'rsating. Xo'p, navbatdagi мешалка miz 500 litrga mo'ljallangan hisoblanadi, avtomat ishlaydi. Подача lari, ya'ni раствор ni мешалка ga yetkazib berish, ko'rib turibsizlar, qo'limda pult bor, pult orqali boshqariladi. Suv ham, tok ham, автозагрузка ham pult orqali boshqariladi. Ya'ni u tomondan hozir nasoslarni ko'rsataman. Nasoslari, motorlari umumiy kilovati xullas 13,5 kilovatni, ya'ni 13,5 kilovatni tashkil qiladi. Buni plyus tomonlaridan biri, ichkarida hozir ballonlari turibdi. Ballonni qo'yib bemalol mashinani orqasiga ildirib, любой joyga olib borish mumkin bo'ladi. Xo'p, yana bir yaxshi tomonlarini aytaman. Bu мешалка bilan biznes qilsangiz ham bo'ladi. Ya'ni buni o'sha usta akalarimizga arendaga yoki quruvchilarga arendaga berib ishlatsangiz ham bo'ladi. Yoki katta qurilishi bor akalarimiz uchun ham juda ham yaxshi hisoblanadi, juda ham бюджетный variant hisoblanadi. Hozir sizlar bilan narxlarni ko'rib chiqamiz. Kichkina мешалка larimizdan 6 ta количество da, katta мешалка mizdan 4 ta. Umumiy hisobda 10 ta bitta мешалка mizga chegirma e'lon qilganmiz. 5,5 ming sotilgan мешалка larimiz hamda 1200 dollar sotilgan мешалка larimiz har biriga 500 dollardan chegirma e'lon qildik. Ya'ni 4950 dollar, 750 dollar, 1200 dollar sotilgan, 750 dollar. Xullas, quyuq suyuq bunisidan 50, bunisidan bundan 550 bo'ladigan bo'lsa, bundan 450 bo'lyapti. Xullas, umumiy hisobda 500 dollar chegirmamiz bor. Pastda raqamlarni qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqib olib ketishlaringiz mumkin bo'ladi. Aziya Texno Group bilan siz bir qadam oldindasiz. Hammaga rahmat.